Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlarim, aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Bugungi ushbu videomizda Sarvari koinot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz haqida qissalar kitobidan Al-Amin degan mavzuga to'xtalamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Amin. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizni bolalik chog'lari, ya'ni bolalik chog'idan o'spirinlik chog'iga o'tish paytlari taxminan 14 yoki 15 yoshida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'sha Makka shahrida yashagan joylarda Quraysh qavmi bo'lgan, ko'p qavmlar bo'lgan. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz asli o'zi Quraysh qabilasida tug'ilgan. Quraysh qabilasini o'zi ham yana bir necha qabilalarga, kichik-kichik qabilalarga, to'dalarga bo'linib ketgan o'sha paytlari. Va o'sha Quraysh qabilasi, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizni bobolari Abdul Muttolib hazratlari bo'lgan. U kishi Makka shahrini hokimi bo'lgan hamda Ka'batullohni qarovchisi noziri bo'lgan. Bu voqealar, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni bobolari Abdul Muttolib bobolari vafot etgandan keyin amakisi Abu Tolib hazratlarini qo'lida qolgandan keyin o'sha amaksin qo'lida voyaga yetib tarbiya olib yurgan paytlarida bo'layotgan voqea. Muhammad 14 yoki 15 yoshida ekan, ikki qabila o'rtasida urush chiqadi. Bu urush dam to'xtab, dam qo'zg'alib uzoq davom etadi. O'shanda arablarda 4 oy muqaddas sanalardi. Bu Zulqada, Zulhijja, Muharram va Rajab oylari edi. Hatto ana shu qutlug' ayyomlarda ham odamlar o'zaro jang jadal qilib qon to'kishardi. Muhammad payg'ambarimizni bu voqea hodisalar esa istirobga solardi. Oqsoqollar bilan kengashib, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha paytda oqsoqollar bilan kengashib, o'z qabilasi a'zolari bilan kelishib amakivachchasi Zubayr, ya'ni Abu Tolib amakisini o'g'li Zubayr bilan ikkalasini tashabbusi, ya'ni ikkalasini boshchiligida qabilalar aro ittifoq tuziladi. Ittifoq a'zolari o'sha ahdlashuvga muvofiq birinchi navbatda mamlakatda hukm surayotgan boshdoqlikka, ya'ni o'z boshimchalikka chek qo'yishlikka, ikkinchisi esa karvonlarni o'g'ri va qaroqchilardan himoya qilishga, uchinchisi esa kambag'allarga yordamlashishga, to'rtinchisi esa bezorlarni jazolashga va jinoyatchilarni Makkaga qo'ymaslikka qasamyod qiladilar. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shu qadar halol, to'g'ri so'z, jasur, aslzoda va tanti ediki, odamlar u kishini Al-Amin deb atashardi. Ya'ni Al-Amin ishonchli ma'nosida u hech qachon yolg'on gapirmasdi. U tufayli uni sodiq, ya'ni sadoqatli ham deyishardi. U Abu Tolibning qo'l ostida, ya'ni amakisining qo'l ostida voyaga yetib ko'p narsalardan xabardor bo'lgan edi payg'ambarimiz. U qing'ir yo'llar bilan pul topishga intilgan kimsalardan jirkanar, hamma ishda halollikka suyanardi. Odamlar uni yaxshi xulq-atvori, jasorati, o'z ishiga sadoqatini hamisha maqtab gapirishardi. Butun Makka shahri unga hamd sanolar o'qirdi. O'shanda Muhammad payg'ambarimiz 23 yoshda edi. Ya'ni boyagi o'sha janjallar, o'sha bosh-boshchilik
boshboshdoqliklar, o'sha o'zboshimchaliklar, o'sha jinoyatlar, yomon ishlar, o'sha hammasi bosdi bosdi bo'lgandan keyin bu payg'ambarimizni 14-15 yoshida paytlari boshlangan o'sha janjallar, yomon voqealar o'sha payg'ambarimizni 23 yosh paytlarida to'xtagan ekan. Bir kun Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bir kishi bilan ko'cha muyulishida uchrashmoqchi bo'ldi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz aytilgan joyiga borib kutib turardilar. Ammo uchrashishga kelishgan ikkinchi taraf, ya'ni boyagi odam esa va'dasini unutadi. Va 3 kundan so'ng qarasa, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz hamon o'sha ko'cha muyulishida kutib turganmish. Va u kishi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz yonlariga kelib yaqinlashadi. "Meni 3 kundan beri kutyapsizmi?" deb so'raydi Muhammaddan, Muhammad payg'ambarimizdan. Muhammad payg'ambarimiz esa "Ha" deb javob beradi. U kishi esa "Shuncha kutmay ketaversangiz ham bo'lardi-ku" deydi. Shunda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz aytadi, javob beradi. "Kutaman deb so'z berganman. Bas so'zimda turishim kerak" deb javob qaytaradi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Demak, payg'ambarimiz shunchalar o'sha aytgan gapiga, so'ziga, bergan va'dasiga sodiq bo'lganki, u kishidek hech kim va'dasiga, bergan so'ziga hech kim bunchalar sodiq bo'la olmagan ekan. O'sha al-amin degan mavzu mana shu joyda kelib to'xtaydi. Ya'ni payg'ambarimizda o'sha al-amin deb o'sha Makka shahridagi qabilalar va to'dalarda yashovchi o'sha odamlar, xaloyiqlar o'sha Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizda al-amin deb chaqirishganlari to'g'risidagi mavzu ekan. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni Abdul Mutal bobosi Ahmad ham deb chaqirgan, ya'ni payg'ambarimizni ikkinchi ismlari Ahmad ham bo'lgan. Ya'ni Ahmad deb turib, yaxshi ko'rib, erkalab, suyib chaqirishgan. Chunki Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha bobolar Abdul Mutalib bobosini tirik paytlari o'sha Makka shahrida o'sha oqsoqollar bilan o'sha shaharda, qabilada o'sha o'tkazgan o'sha majlislarida, yig'ilishlarida bobosini 6 yoshligidan o'tirib qatnashib, kattalarning gap so'zlarini tinglab, o'sha yig'ilishlarda qatnashgan paytlari o'sha bobosi erkalab payg'ambarimizni Ahmad ham deb chaqirgan. Xo'sh, aziz obunachilarim, ushbu video mana shu joyda o'z yakuniga yetadi. Barchalaringizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin.